Xabar berib borayotganimizdek, O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Shavkat Mirziyoyev bugun Farg'onaga tashrif buyurdi. Davlatimiz rahbari ayni paytda viloyatda amalga oshirilayotgan bunyodkorlik va obodonlashtirish ishlari, ijtimoiy-iqtisodiy islohotlarning borishi bilan yaqindan tanishmoqda. Quva anorlari ta'mi, sifati va shifobaxshligi bilan ortiqcha ta'rifga muhtoj emas. Bugungi kelib sohani rivojlantirishga alohida e'tibor qaratilyapti. Davlatimiz rahbarining Farg'onaga tashrifining ilk manzili ham Quva tumani bo'ldi. Prezidentimiz bu yerda Isroillik investorlar va Quva anorzorlari mas'uliyati cheklangan jamiyati bilan birgalikda anor danaklari va barglarni qayta ishlash hamda anorzorlarni tomchilatib sug'orish texnologiyasi loyihalari taqdimoti bilan tanishdi. Mazkur loyihaning afzalligi, iqtisodiy samaradorligi haqida batafsil so'z yuritildi. Davlatimiz rahbari o'zining sarxil mevalari bilan mashhur Farg'ona dalalarida yetishtirilgan qishloq xo'jaligi mahsulotlarini eksport qilish masalasiga alohida e'tibor qaratib, bu boradagi ishlarni samarali tashkil etish bo'yicha aniq topshiriq va tavsiyalar berdi. Shu yerni o'zida viloyatda pista, bodom, namatak va boshqa eksportbop mahsulotlar yetishtirish loyihalarining ham taqdimoti o'tkazildi. Muloqot jarayonida aytilganidek, bunday mahsulotlarni yetishtirish uchun viloyatda salohiyat yetarli, yer ham, mehnat resursi ham bor. Faqat bu omillardan to'g'ri va unumli foydalanish lozimligi muhokamalar markazida bo'ldi. Tut plantatsiyalari meva sabzavotchilik klasteri va gidroponika usulida issiqxonalar tashkil etish borasida olib borilayotgan ishlarga ham alohida to'xtalib o'tildi. 2018-2019 yillarda nasilli qoramolchilik, echkichilik, tuyachilik, parrandachilik va baliqchilikni tashkil etishga qaratilgan dasturlarning amalga oshirilishi, kutilayotgan natija va samaralar haqida batafsil fikr yuritildi. Marg'ulon har tomonlama rivojlanishga yuz tutayotgan qadim kent, shaharda tashkil etilgan kichik sanoat hududidagi ishlab chiqarish manzili. Davlatimiz rahbari bu yerdagi Narimtex O'zbekiston-Xitoy qo'shma korxonasiga kelib, mazkur quvvatning imkoniyatlari bilan yaqindan tanishdi. Bu yerda asosan ustki kiyimlar tayyorlanadi. Tashrif chog'ida har bir sex ko'zdan kechirildi. Ishlab chiqarish jarayoni haqida prezidentimizga batafsil ma'lumot berildi. Ayni paytda mazkur korxona qator xalqaro ko'rgazmalar ishtirokchisiga aylangan. Mutaxassislar doimo xorijning nomdor brendlari markazlarida malaka oshirib keladilar. Mahalliy yoshlar tomonidan mana bunday bejirim eksportbop mahsulotlar tayyorlanmoqda. Zamonaviy fasonlarga monand tayyorlangan bu liboslar yurtimiz ayollariga ma'qul bo'lyapti. Bundan tashqari o'tgan yili korxonada 632 ming dollarlik mahsulot eksport qilingan. Joriy yilda ushbu ko'rsatkichni 801 ming dollarga yetkazish mo'ljallanmoqda. Yuqori texnologik ishlab chiqarish avtomatik tarzda boshqariladi. Uskunalar Italiyadan bizning xom ashyomiz o'ziga xosliklarini hisobga olgan holda maxsus buyurtma asosida keltirilgan. Davlatimiz rahbariga ushbu zamonaviy korxona faoliyati ma'qul keldi. Mahalliy bozorimizni mentalitetimizga, xilimizga mos kiyim-kechaklar bilan ta'minlash, mahsulot turini yanada kengaytirish borasida aniq topshiriq va tavsiyalar berdi. Prezidentimiz shuningdek korxona ishchilari bilan muloqot qildi. Xotin-qizlarimizning hayotga munosib bo'lishida kiyinish madaniyatining o'rni katta. Libosi o'ziga yoqsa, yarashsa ayol kishining kayfiyati yaxshi bo'ladi. Bunday chiroyli va bejirim milliy mentalitetimizga mos kiyimlar kiygan xotin-qizlarning dunyoqarashi ham keng bo'ladi. Bu yo'nalishni rivojlantirish uchun hamma sharoitlarni yaratib berishga tayyormiz. Chunki ayollarni rozi qilish davlatimizning eng katta siyosati, dedi Shavkat Mirziyoyev. Ayni paytda prezidentimizning Farg'ona viloyatiga tashrifi davom etmoqda va bu haqida biz keyingi dasturlarimizda batafsil axborot berib boramiz.